Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala şerefil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilma. Allahümme arinal hakka hakkan ve rzukna ittiba'a ve arinal batila batilan ve rzukna ictinaba. وَجَعَلْنَا مِمَّنْ يَسْتَمِعُونَ الْقَوْلَ فَيَتَّبِعُونَ أَحْسَنَهُ وَأَدْخِلْنَا بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ أَمَّا بَعْدُ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ تَعَالَى وَبَرَكَاتُهُ الله سبحانه وتعالى نين güzel isimlerden Asmaul Husna silsilesinden navbetteki dersimiz. El-Maliku Malikun Malikun. Yani her bir tanesinin egesi. Tasarrufun hammasi Allah Taala'nın kolida. Al-Malik mülkinin kamilligi ve abadiliğiga dalolat qiladi. Mana shu ismning lavozimlaridan Alloh Al-Malik, ya'ni haq ma'bud. Ibodat qilinishlikka haqli bo'lgan yagona zot Al-Malik. Har kuni biz duo qilamiz. Maliki yawmiddin iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Qiyomat kunining egasi yolg'iz seni o'zingagina ibodat qilamiz, yolg'iz seni o'zingagina suyanamiz. Insonni bu dunyoda turishligini sababi illati ibodat. Nimaga keldik bu dunyoga? Nima uchun keldik bu dunyoga? Javob: Astagfirullah. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Alloh azza va jalla aytadi: Men jin va insni faqat o'zimga ibodat qilishlik uchun yaratdim. Bizi bu borliqda turishligimizning hikmati, illati, sababi bitta. Bu ibodat. Ibodat nima o'zi? Ibodat abadiy saodatga olib boruvchi asosi aniq ishonch, ilm bo'lgan, qalbiy muhabbatga aralashgan ixtiyoriy itoatdir. Juda nozik ta'rif. Namoz o'qiysiz, majbur o'qiysiz, ibodat emas bu. Ixtiyoringiz bilan o'qish kerak. Namoz o'qiysiz, muhabbatsiz, ibodat emas bu. Muhabbat bilan qilinishli kerak. Birodarlar, namozga muhabbat bilan yondashing, ixtiyoringiz bilan yondashing, aniq ishonib turib yondashing, shunda ibodat bo'ladi. Endi tushunyapsizlarmi, nima uchun bizning ibodatlarimizda bu huzur halovat yo'q biz uchun? Juda ko'p o'rinlarda. Yo, ishonch yo'q. Yo muhabbat yo'q, yo ixtiyor yo'q. Shulardan bittasi yo'q bo'lganda ibodat bizga huzur bermaydi. Alloh azza va jalla bu koinotni bizga berdi. Mana shu koinot o'zining yaratuvchisi bor ekanligini siz bilan bizga so'zlaydi. Uning oliy sifatlari, go'zal ismlari haqida. Alloh taolo bizga aqlni berdi. Ana shu aqlimiz sababli biz Allohni tanishimiz mumkin. Qur'onda mana shu tafakkur qilishlikka, aql yuritishlikka dalolat qiladigan juda ko'p oyatlar bor. Afala yaqilun. Axir ular aql yurgizishmaydimi? Afala tatakkarun. Eslatma olmaysizlarmi? Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha va taqvaha. Bu nafsni Alloh taolo shunday qilib yaratdiki, u yaxshilik qilishlikka ham, yomonlik qilishlikka ham moyil. O'ng tomonga ham egilaveradi, chop tomonga ham egilaveradi. Nafs o'rtada qilib yaralgan. Va nafsin va masawaha. Unga fa alhamaha fujuraha. Fisq fujurni ham ilhomini bergan va taqvoha. Taqvosini ham ilhomini bergan. Ikkala tomonga teng egiladi, egiladi. Shunda inson nafs nimani tanlasa, shunga yarasha mukofotni yoki jazoni oladi. Mana shu nafsini poklashligi bilan inson eng oliy martabalarga ko'tariladi. Ammo nafsini ko'yga kirib ketadigan bo'lsa, asfala sofilinga ravo bo'ladi. Al-Malik ismining lavozimlaridan. Inson dunyoda yashar ekan ixtiyori bor. Bir ishni qilish qilmaslikka, o'ngga yoki chopga yurishga. Endi o'limi oldida undan mana shu ixtiyor olib qo'yiladi. Birodalar, biz tirimiz, hali ixtiyorimiz qo'limizda. فَمَنْ شَافَ الْيُؤْمِنُ وَمَنْ شَافَ الْيَكْفُرُ. Kim xohlasa iymon keltirib mu'min bo'lsin, kim xohlasa xohlab o'zi kofir bo'lsin.
İmma hedaynahu sabila imma shakiran ve imma kafura. İnsan suresinde Allah Teala aytadı, dar hakikat biz onu insanla, hoh u şükür kılgıcı Müslüman bolsun, hoh körnemek kafir bolsun, doğru yolu hidayet kıldık. İnsan taifasını hidayet kıldı, endi insan bir ihtiyarı özünü kıladı. Hohlasa Müslüman boladı, hohlasa kafir boladı. Allah Azze ve Celle özünü tanıtadıkken bu kainatını yaratıp koydu. Amallarımızın gılafı bugün vaktini verip koydu. Doğru yolu başlayırken tafsili manhajını verip koydu. Keyin ihtiyarını verdi. Bana kainat, bana vakt, bana manhaj, endi ihtiyar sende. Hohla bularını üşüleb al, hohla bilgen işini kıl. Endi ölümü aldı da şu ihtiyar op koyuladı. Hani ölüm kegimge kadar Müslüman kafir buluş ihtiyarı var. Hop, bana endi kafir insan dünyadan çıkıp getirken payıda ihtiyar op koyuldu. Endi mumun bulamandası endi faydası yok. Ya leytani qaddamtu li hayati. Aytadı ki, koshkiydi men hayot vaqtimda yaxshi amallarni qilib qolsamidi. Endi vaqt o'tdi. Alloh taolo mana shular haqida xabar beradi. Astagfirullah. Yawma yati ba'du ayati robbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl aw kasabat fi imaniha khayra. Parvardigoringizning ayrim oyatlari keladigan kunda esa ilgari iymon keltirmagan yoki iymonida yaxshilik qilmagan biron jonga endi keltirgan iymoni foyda qilmas. Rasulullohdan so'rashdi. Ayyu sadaqatin a'zamu ajron ya Rasululloh. Savobi eng ulug' bo'lgan sadaqa qaysi? Qaysi sadaqani savobi eng ulug'? Rasululloh aytdilar, anta tasaddaqa va anta sahihun. Shahihun taqshal faqr va ta'manul g'ina. Sog' bo'lib turgan paytingda, baxil bo'lib turgan paytingda, kambag'al bo'lishdan qo'rqib, boy bo'lishdan umidvor bo'lib turgan paytda qilgan ihsoning eng yaxshi ihson. Ya'ni o'zingga rasa kerak bo'lib turgan paytda qilgan ihsoning. G'arg'ara mana bu yerga kelganda dedilar Rasululloh kekirtini ko'rsatib. Molimni faloncha qismi falonchiga, pokinchisi pokinchiga dema. Endi pul ularniki bo'ldi dedilar. Shuning uchun ajal kelgunga qadar qilingan ish savobli amal insonga foyda qiladi. Ammo g'arg'ara kelgandan keyingisini foydasi yo'q. Shuning uchun haqiqiy ulug'vorlik hali kech bo'lmasdan turib, hali vaqt o'tmasdan turib, hali ajal kelmasdan turib haqni tanishligingizda. Endi ajal keldi. İnsanın hürriyetini Allah alıp koydu, iş bitti. Tirik turgan eding, rızkın ravon kelib turuvdi, qo'lingda amal qilishga hamma imkoniyating bor edi. Tavba qilishing mumkin edi, ayblarni tuzatishing mumkin edi, Allohga qaytishing mumkin edi. Endi vaqt o'tdi. Qayoqdan bilasiz, bugungi juma siz uchun oxirgi jumadir. Alloh xayrli ishlar bilan umrimizni davomiy qilsin. Lekin qayoqdan bilasiz? 800 milyon dolar pul topladı deyapti. Arab yurtlardan bittasi de bir adam. Endi ajal aniq bo'lib qoldi. Yosin o'qigani kelgan domlaga endi nima qilaman deyapti. Bir kun, ikki kun umring qoldi dedi doktor. Bu yoqda Allohning hadiyasi dedi. Endi nima qilaman deyapti. Nima qilardi endi bu adam? Kallasi ketyaptimi? 1 million omonga bersa, 100 million omonga endi foydasi yo'q unga. Endi hiç nasıl kalamıyorsan. Kazinolardan, barlardan, restoranlardan topgan puluydu. Endi nima qilar? Endi hiç nasıl kalamıyordu. Çünkü acali kep koyganligini bilgenden keyin qilgan amalni paydası yok buradalar. Çünkü ganimet bilelik, ganimet bilelik. Bana yeryüzde yaşayıp ötken en katta kafir kim idi? Firavun idi. Nima degan idi? Ana rabbukumul a'la degan idi. Men sizlarning eng oliy robbingizman. Men xudoman degan edi. Men ilohman degan edi. Xo'p, ajali kelganda nima bo'ldi? Suvga cho'kayotganda nima bo'ldi? Amantu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu isroil dedi. Hech qanday iloh yo'q,
Magar Banu Isroil iymon keltirgan zot Allohgina borga bordir, men unga iymon keltirdim dedi. İhtiyor olib qo'yilganidan keyin. Cho'kayotganda foyda qildimi? Robbimiz Subhanahu va taolo Al-Malik bo'lgan zot. Hamma narsa Alloh taoloning ixtiyorida, tasarrufida. İhtiyorimiz qo'limizga berib qo'yilgan paytda amal qilib qoldik. Endi ixtiyorimiz olib qo'yilgan paytda qilgan sadaqamizni ham, aytgan kalimamizni ham foydasi yo'q, birodarlar. İnsan ölümü oldu, göz açıladı, eskiradı. Albatta ölüm şerbatını hamamız tatıyımız. Şunda hemen gözü açıladı, ilimli bop kaladı. Lekin bu ilimle bu insanın faydası yok. Rabbimiz bana şu halatını siz bilen bizge bayan kılıp şundaydıydı. Estağfirullah. Fekeşefne anke gita'ak fabasaruke liyevme hadid. Ey insan, biz senden perdeyini açıp yubardık. Yani ölüm oldu da körer de insan. Bazı narsalarını ki tırı gibi köremesi de. Çünkü gözünde parda var adı. Gayb olamını körmedi insan. Şimdi acalı yakınlaşken parda gözüge körünedi gayb olamının vakilleri. Farıştalar körünedi. Biz senden pardayını aç koyamız. Şimdi bugün senin gözün cüde ötkürdür. Hadislerde geledi. Mumul bende dünyadan çıkıp ahirat götürdüğün lahzalar kegende tele sözden kaldı, köz işlep durupdu, kulağı akıl işlep durupdu. Onu haradarlara turadı. Oppoq yüzlik, çıralı bir yüzlik. Farişteler cennetten oluyen kefalliyelerden kütüp duradı, köradı. Mene indi közü ötkürüp kaldı. Uluğvarlığı ne vardı buradalar? İmanlı münası vakitte kiltirişli gizde. Soğulan bopturgen payetizde, bakıl bopturgen payetizde sadaka kılışız. Ümrizi rasa avcıda turgen de iman kiltirişiz. Kol putu soğ, hamma imkaniyatlariz üstüzde bulup durgan payette Allah'ın ibadatlarını kılıçdigiz. Ey insan, bas biz senden pardeyini açıp yubardik, endi bugün seni közün cüde ötkürdür. Parvardigoringizning ayrım ayetleri keladigan kunda ise, ilgari iman keltirmegen, yoki imanıda yaxshilik kasb qilmagan biron jonga endi keltirgan iymoni foyda bermas. Faraz qiling, bir katta bir jamiyaga bir talaba kirib, imtihondan o'tib shu jamiyaning talabasi bo'lmoqchi. Keldi, imtihondan o'ta olmadi. Bir yilgi qabul tugadi. Endi bu yigit uyiga borib, qaytadan kitobni o'qib, yana ekzamen topshiraman deb borsa jamiyaga. Bu aqldan qilingan ish bo'ladimi? Bo'ldi. Bir yilgi qabul tugadi. Endi keyingi yilga harakat qilasiz. Xuddi shunga o'xshagandek, ajali kelib qolgandan keyin inson agar meni Alloh taolo imkoniyat bersa, qaytib hayotga qaytarsa, endi savob ishlarni qilib qolaman deyishligi xuddi mana shu talabaning ishiga o'xshaydi. Bu talabaning ishi oson, keyingi yil yana bir harakat qilib ko'rishi mumkin. Ammo ajal kelgan paytda inson orqaga qaytishligi mumkin emas. Nafas olib turibmizmi? Yuragimiz urib turibdimi? Aql hushimiz o'rnida oyoq qo'l ishlab turibdimi? Iymonda sobit bo'laylik. Chunki ajal kelganda bu narsalarning hammasi yopiladi. Asarlarda keltiriladi. Bir odam vafot etdi, qabrga qo'yib sheriklari ketishdi. Shunda Alloh taolo aytadi: "Ey bandam, seni qo'yib o'zlari ketishdi. Tuproqqa ko'mishdi. Agar sen bilan qolishganida ham senga ularning foydasi tegmas edi. Endi sen uchun faqatgina men borman. Men esa hargiz o'lmayman, men al-hay bo'lgan zotman." Hammamiz ro'paramizni turtib birodarlar bu ajal. Kimga 50 yil, kimga 60 yil, kimga 70 yil, kimga 80 yil, lekin keladi bu ajal. Al-Malik ismini lavozimlaridan vaqt o'tmasdan turib iymon keltirish kerak, vaqt o'tmasdan avval amallarga ulgurib qolishlik kerak. Umar ibn Xattob roziyallohu anhuni oldiga aroqxo'rni olib kelishdi. Xalifa, hadni qo'llanglar, jazoni beringlar dedi. Shunda haligi o'g'ri falsafasi o'qidi. "Ey amiral mu'minin" dedi. "Shunaqa bo'lishini Alloh taqdir qilgani" dedi. Ya'ni Alloh taqdir qilgan ish bo'ladi. Bo'ladi. Alloh taqdir qilmagan ish bo'lmaydi. Mana men aroq ichibman. Demak shu ish bo'ldi. Demak Alloh nima qilgan buni? Taqdir qilgan.
Endi Alloh yozgan ishni qilsam, meni jazo lesimida yanida xalifa jazoni ikki marta beringlar dedi. Bittasi aloq ichgani uchun, ikkinchisi Allohga tuhmat qilgani uchun dedi. Ya'ni o'zini aroqxo'rligini taqdirga to'ngayapti. Allohga to'ngayapti. Men Alloh shuni aroqxo'r qilib qo'ygandir. Ba'zi bir ilmsiz, savodsiz, farosat kalta odamlar o'zini qilayotgan gunohini taqdirga yo'yadi. Alloh shuna bo'lishini xolamaganim men bo'lamadim deydi. Allohning taqdiri seni bir ishni qilish qilmaslikka majbur qilmaydi. Allohning taqdiri nima? Sen dunyoda ixtiyoring bilan qiladigan yoki qilmaydigan ishingni burun bilib yozib qo'yishligi. Taqdirga nima bitilgan? Seni ixtiyoring bitilgan. Aroqni ixtiyoring bilan ichdimi yo bir tumshug'ingni qo'yib qo'ydim aroq qo'lingni baylab? Ixtiyoring bilan ichdingmi? Ichmasliging ham mumkinmidi? Ha, endi jazoni olasan. Shuning uchun taqdirni tushunib-tushunmasdan o'zini qilayotgan gunohiga hujjat qilayotganlar unaqa falsafa o'qimay qo'yaversin. Ya bir o'g'rini olib kelishadi. Ya amiral mu'minin. Alloh taqdir qilgan ish bo'ldi. Alloh meni o'g'irlik qilishim yozgan ekan, mana o'g'irlik qildim. Endi shuning uchun jazolaysizmi meni deganida, ha, seni o'g'irlik qilishini yozgan taqdirga seni qo'lingni kesishim ham yozilgan, ab chiqib qo'lingni kesinglar dedi. Shuning uchun nima ish qilasan, qilmaysan, ixtiyoring o'zingni qo'lingda. Buyurilgan ishni qilasanmi, qaytarilgan ishni qilasanmi, ixtiyoringda. Hali ajaling kelmasdan turib bu narsalar ixtiyoringda. Lekin ajal kelgandan keyin sendan bu ixtiyor olib qo'yiladi. Qaysi ishlar biz ixtiyorimizda emas? Kimni bolasi bo'lishimiz, qaysi yurtda yashashimiz, qaysi zamonda yashashimiz, rangi ro'yimiz, shakli shamoilimiz. Bu ishlarda bizda ixtiyor yo'q. Shuning uchun bu masalalar bizdan so'ralmaydi qiyomatda. Nimaga sen o'g'il bola bo'lgansan, nimaga sen o'zbek bo'lgansan, qirg'iz bo'lgansan, tojik bo'lgansan deb so'ramaydi. U biz ixtiyorimizda tashqari ishlarda. Endi ixtiyorimizda bo'lgan ishlarga qiyomat kunida javob beramiz. Uyqurmoqchi bo'lsak, ishni boshidan boshlaymiz. Ishni boshi nima? Uyqurishlikda nima? Uy solganlar bormi? Hozir hamma uy solyapti. O'shuning stroy material magazinlarining ishi zo'r ketyapti. Ulgimayapti, to'g'rimi? Materiallar kelib. Uy boshlashdagi birinchi ish nima? Proyekt pul. Pul. Proyekt ham, sxema ham bo'lmaydi agar nima bo'lmasa. Har qanday ishni boshlayotganimizni boshidan boshlaymiz. Bu aqldan. Ishni oxiridan boshla degan tushuncha bor. Nima degani? Sodiq iymonida mo'min kishi har qanday ishni boshlayotganda ishni oxiriga qarab turib boshlaydi. Ya'ni ishni oxirida o'lim bor. Har qanday ishni oxirida o'lim bor. 70 yil ishlaysan, o'lasan. Ishni oxiriga qarab turib boshlaydi. O'limni albatta hisob-kitob qilishli kerak. Agar inson har bitta ishni boshlayotganda o'lim kelganda nima deb javob beraman bu ishim ustida degan e'tiqod bilan, tushuncha bilan ish boshlasa, bu odam ikki dunyoda najotga erishadi. Mana ishni qilsam, qiyomatda hisob-kitob og'ir bo'ladi. Mananı içsem, Allah da Allah beni soraka tutadı. Mana ticaret ki keşadigen basam, elbette bunun hesabı ağır buladı. Allah'ın huzuru da, ölümüden keyin, turup bir adigen hesab kitabını oylayıp durup başlasın da insan dünyadaki işlerine. Hemme işler takip ekip oladı. Buradı yeri, 30 yıl kalhozu işleyen, çehti zakonunu ayan, ucaskanı. Az gene spor nevap kaldı, siz az gene uzatıp koyarsınız, ovalasınız. O aleyhi hükümet sizge dokument kibirgenliği bilen halal bukamıydı, şuniler buna sana, yer üstü problemi ekirekenler. Sotlaştınız, sot sizi padezge geçimde çıkarı verdi. O halal bukamıydı sizge. Bu aleyhi hükümet sot çıkarı vergen kararmaz. Muhammed Aleyhisselam eti yaptılar. Eğer ikideler beni aldığım gibi keseler bir masalarda talaşıp, biriler özünü hüccetini keltirişiyle sözge ustarağı bulsa, ikincisi nona arağı gapke. O halen ki bana şimdi gapke nona bugün adam hak. Birinci adam ne hak? Lekin dalil hüccetini çıralı keltirse Resulullah eti yaptılar. Benim adam ben, kalbiyle de gene sana bilmiyim ben.
hujjat dalilini chiroyli keltirganga hukmni chiqarib beraman, uni haqini bunga olib beraman. Bilib turibdi o'zini nohaqligini. Kimga shunday qilib birodarining haqqini olib berayotgan bo'lsan, olmasin. Chunki men unga do'zaxdan bir parchasini hukm qilib beryapman dedilar. Shuning uchun o'sha qilib birodan chekini zulm bilan tortib olgan, yo'lini qilib o'zini qilib olganlar bo'lsa, rozi qilinglar. O'sha qilib zulm bilan olgan, nojo'r bilan olgan o'sha uyda baraka topmayapti. Uyda baraka topmaydi. Hamyog'ini kafil, hamyog'ini miramir qilib tashlamaydimi? Modomiki birodar haqqimi? Allohdan qo'rqsin. Yer talashayotganlar, sizni pulingizga bir 5000 dollar shunday berib qo'yasiz, olasiz. Nariga 30 yil ishlagan kolxozchi nima qiladi? Yig'lab-yig'lab qolaveradi. Agar tinmay boshingizdan kasal arimayotgan bo'lsa, uyingizda baraka bo'lmayotgan bo'lsa, farzandlaringiz hayotda bir xotirjamlik bo'lmayotgan bo'lsa, qarang-da, birodar haqqi emasmidi mana shu uy? Ishtihodidan boshlash kerak ekan. O'lchov tushuncha tuzalsin. Tushuncha o'lchov tuzalsin. Paniyatlarimiz tuzalsin. O'shini lekin yerda berasiz egasiga. Chunki yutdim deb o'ylayapsizmi? Yutmaysiz. Alloh taoloning huzurida turishni o'ylab turib ish boshlasa bir banda, albatta natijasi yaxshi bo'ladi. Shundagina Allohning amrida mustaqim bo'ladi. Al-Malik ismining ma'nolaridan. Qul faman yamliku lakum minallohi shay'an in arada bikum darran aw arada bikum naf'a. Ayting deyapti Alloh taolo Fath surasida. Agar Alloh sizlarga biron ziyonni istasa yoki u sizlarga biron manfaatni istasa, u holda kim sizlar uchun Alloh tomonidan bo'lgan biron narsani daf qilishga qodir bo'lur? Siz noto'g'ri ish qilib oldingiz, Alloh balo yuborsa ustingizga, kim to'sib qola oladi? Yoki aksincha, siz bir yaxshilikni qildingiz, Alloh sizga mukofot bermoqchi, kim to'sib qola oladi mukofotni? Ishni oxiradan boshlaylik birodalar. Jasadingizdagi birodar bittagina a'zoyingizdan ishdan chiqib qoladigan bo'lsa, tamom, hayotingiz azobga aylanadi. Miyangizdagi bitta tomir yorilib ketadi, tamom, shol bo'lib qolasiz. Mashinangizda tez ketyapsiz, 2 sekundga ko'zingiz yumildi. Bo'ldi, pishdingiz. Shuning uchun birodarlar, qaysi ishni qilishni boshlamaylik, nima ishga kirishmoqchi bo'lmaylik, Allohga beradigan javobimizni tayyorlab qo'yaylik. Biror qarorni qabul qilishdan avval, g'azablanishdan, xursand bo'lishdan avval Allohga beradigan javobimizni tayyorlab qo'yaylik. Qo'lida odamlarni qamash yoki ozod qilish imkoni bor mansabdor kishi bir nasihat so'rab bir shayxning oldiga keldi. Ya'ni qo'lida mansab bor, odamlarni qamab yuboradi yoki ozod qilib yuboradi. Shunda bu shayx bu qozini, bu sudni g'aflatdan uyg'onsin deb nasihatini qarang. Hammani qamab tashladi dedi. Kelganda qamaver bir chekadan dedi. Mahkamaga keldimi, sudga ham bir chekadan qamaver hammasini dedi. Desa haligi sud, "Ey, nima deganingiz? Hammani bir chekadan qamaversam hukumatga nima javob beraman?" dedi. Shayx, "Hukumatga javob berishingni o'ylayotganingdek, har bitta chiqargan hukmingda Allohga javob berishini ham o'ylab qo'y" dedi. Dunyoda so'raydi-da uni shu qozilikka sudga qo'ygan hukumat nimaga qomading deb. Qiyomatda ham xuddi shunday so'raladi. Birodarlar, gunohlarning turlari bor. Kechirilmaydigan gunoh bor, bu shirk. Qoldirilmaydigan gunoh bor, odamlarda haqqi. Endi kechiriladigan gunohlar bor, Alloh bilan bandaning o'rtasida bo'ladigan gunohlar. Nima uchun shirk kechirilmaydi? Bir misol bilan tushuntiramiz bu narsani. Bir badavlat odam safardan qaytyapti o'zini yurtiga, poyezga bilet oldi. Eng qimmat vagonidan, lyuks vagonidan. Eng qimmat bu yerdagi oddiy vagonlardan bir necha barobar narxi baland. Lekin mana shu poyezga kelib o'tirayotganda bir qancha xatolarga yo'l qo'ydi. Birinchi xatosi. O'sha lyuks vagonga chiqmasdan oddiy vagonga chiqib oldi. Ikkinchi xatosi. O'tirgan joyida bir mazza bemazza qilib qoladigan yosh yigitlar bilan o'tirib qoldi. Shaharga yetib kelguncha ko'ynanib ketdi ularning muomalasidan. Uchinchi xatosi. Vagonda o'tirayotganda, kursi tolayotganda vagonning yurishiga teskari kursiga o'tirib oldi.
Vagonda oturgan kürsüsü poyezi yürüyüşüge tezgahı bulup kaldı. Ket küçüğe başı eğlendi. Törtüncü hatası korna aç kop gitti. Bu poyezi içi de vagonu restoran balıgın bilmesiydi. Törtte hata göl koydu. Şaharge kaçıp geçe cüde köp kıylandı. Ama bitti işi toruydu. Özünü şaharge keleken poyezge çıkkanıdı. Kıylandı, köyünü azdı, aç kaldı, balladı mamurasından bir kalbi ezildi. Lekin beliginin yanı halde özünü şahar getip kev aldı. Şimdi özünü şahar getip o yandan kim? Bu mamalar esten çıkıp gitti. Vagonda araştırdı, Kerem Hacı'ya oturdu, restoranda bulmadı. Bunlar hata idi. Lekin keçirilirken hata idi. En muhimi özünü şahar getip o yanı bu arada. Ama onu halatı da keçirilmeydigan hata, qanaqa hata bo'lar edi. Boshqa poyezga o'tirib olishligi. Boshqa poyezga o'tirib olsin, lüks vagonda o'tursin, to'g'ri kreslada o'tursin, odobli odamlar bilan o'tursin, lekin boshqa vagonga o'tirib olganligi bu huzur halovatlarni yo'q qilar edi. Lillahil masalul a'la. Tushundinglarmi misolda? Inson dunyoda katta kichik xatolarga yo'l qo'yadi, lekin iymonda, e'tiqodda sobit turadigan bo'lsa, dunyodan chiqib ketayotganda, Parvardigor undan rozi bo'lganda saodatni topadi. Shuning uchun sen banda xato kamchiliklaring bor, nuqsonlaring bor, shunaqalaring bo'lib turib Allohga iqbol qil, Alloh seni qabul qiladi. Ammo o'zingga o'xshagan odamlarga iqbol qiladigan bo'lsang, qalbingni odamlarga bog'laydigan bo'lsang, bu shirk bo'lib qoladi. Al-Malik isminin lavozimlaridan. Yolg'iz uni o'ziga iltijo qilish. Hamma narsa Allohning qo'lida ekanligini bilsang, yolg'iz o'zga yuzlanasan, boshqa hech kimni umid qilmaysan. Va hech kim oldi egilmaysan. Man jalasa ila g'oniyin fatadza'a lahu zahaba sulusa dinihi. Kim boy bilan o'tirib, u uchun o'zini xor tutsa, dinining 3dan 2 qismi ketibdi. Puldorlik uchun egilib turishini oldida. Uni bir savobli amali, xayrli ishlari, go'zal axloqi ilmi emas. Faqat boy bo'lganligi uchun mana shunday qilib turibsizmi? Diningizni 3dan 2si ketdi. Agar siz al-Malik bo'lgan Robbingizni tanisangiz, birovga unaqa egilmaysiz. Utlubul hawaija bi izzati nafs, fa innal umura tajri bil maqadir. Hojatlaringizni ravo bo'lishini izzat nafs bilan talab qilinglar. Birodan bir hojatingizni so'rasangiz, xorlanmang degani. Chunki ishlar taqdirda yozilgani bo'yicha bo'ladi. Qattiqroq yalinsangiz, ko'proq egilsangiz, ko'proq ishingizda qulluq qilib tursangiz, beradi emas, Alloh taqdir qilgani uchun beradi. Al-imanu bil qadar yuzhibul hamma wal hazan. Qazoi qadarga bo'lgan iymon g'am qayg'uni ketkizadi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Wa alam annama axtoka lam yakun li yusibuka." Bilginki, seni chetlab o'tib ketgan narsa adashishligi mumkin emas edi. Senga kelib qolmas edi. Endi senga kelgan narsa ham adashib ketib qolmas edi. Ustunga kelgan narsa ham adashmasdan keldi, ustunga kelmagan narsa ham adashmasdan nariga qarab ketdi. Demak, birodarlar, Alloh taoloning Al-Malik ismi siz bilan bizni o'z vaqtida iymon keltirishlikka, imkoniyatlarimiz o'zimizda bo'lib turgan paytda savobli amallarni qilishlikka, shoshilishlikka da'vat qiladi. Hamda Al-Malik bo'lgan Robbimiz subhanahu va taoloni o'zigagina qalbimizni bog'lab, bandalardan behojat bo'lishlikka da'vat qiladi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatuhu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.